Azad Nazar, men Sarvar Usmon. 20 iyunda Prezident Mirziyoyev Konstitutsiyaviy komissiya a'zolari bilan uchrashdi. Bugun gap shu haqda. Konstitutsiyaga o'zgartirish kiritishdan asosiy maqsad Shavkat Mirziyoyevning yana bir yoki bir necha bor saylanishiga yo'l ochishdir. Hukmlar o'qilgan, siyohlar qurigan deguvchilar bor va ularning qo'li hozir ko'rsatuvini o'chirib qo'yishga shaylanib turibdi. Ba'zi skeptiklarning skepsisini Shavkat Mirziyoyevning o'zi ham kechagi yig'ilishda aytib o'tdi. Ayrim yurtdoshlarimiz, hatto ba'zi olimlarimiz ham men o'qiyapman, konstitutsiyamiz zamonaviy demokratik talablarga javob beradi-ku, unga o'zgartirishlar kiritishga ehtiyoj bormi degan savolni o'rtaga qo'ymoqda. Bas shunday ekan, ular uchun, ya'ni skeptiklar uchun ko'rsatuv tugadi. Ko'rishguncha. Biroq shuncha gap bo'lyapti-ku, bekorga mastur deguvchilar ham borki, ularni konstitutsiyaning mavjud variantining dastlabki ko'rinishi uchun ovoz berganlardan biri eks-deputat, jurnalist va yozuvchi Jahongir Muhammad bilan suhbatimizni tinglash uchun biz bilan qolishga da'vat qilaman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Jahongir aka, keling avval konstitutsiyaga o'zgartirishlar kiritilyaptimi yo yangi konstitutsiya qabul qilinyaptimi? Shuni aniqlashdan boshlaylik gapni. Davlat rahbari matbuot xizmatining xabarida mana bu gap bor. So'nggi yillarda fuqarolar tomonidan konstitutsiyamizni takomillashtirish bo'yicha ko'plab fikrlar bildirib kelinayotgan edi. Bu jumladagi takomillashtirish so'ziga e'tibor bering. Endi Oliy Majlis Senati raisining birinchi o'rinbosari Sodiq Safoyevning Kun.uz muxbiriga bergan intervyusidan parça eshitamiz. Ochiqchasiga buni aytaylik, konstitutsiya, yangi konstitutsiya qabul qilinsa, u albatta barcha fuqarolar uchun, shu jumladan bugungi prezidentimiz uchun ham bu yangi konstitutsiya bo'yicha bir saylovlarda ishtirok etishga imkoniyat yaratib beradi. Xo'sh, Jahongir aka, konstitutsiya prezident matbuot xizmati aytayotganday takomillashgan, biroq eski konstitutsiya bo'yicha qoladimi yoki Safoyev aytayotganday yangi konstitutsiya bo'ladimi? To'g'ri, prezident matbuot xizmati xabarida yangilanayotgan konstitutsiya degan ibora ham ishlatilgan, biroq yangilanayotgan bilan yangining o'rtasida yer bilan osmoncha farq bor. Bu prinsipial savol ekanligini tomoshabinimiz ham tushunib turibdi deb o'ylayman. Siz nima deysiz? Endi bilasizmi, o'zi aslida 20-iyun tarixiy kun. O'sha 1990-yil 20-iyunda O'zbekistonda mustaqillik e'lon qilingan kun. Bu yig'ilish shu kunga to'g'ri kelibdi, ammo lekin bir og'iz eslashmaganini o'zi O'zbekistondagi eng katta haligi fojialarimizdan biri. Endi konstitutsiyaga kelsak, haqiqatdan ham konstitutsiyani yo bular umuman o'qimagan yoki umuman konstitutsiyani bilishmaydi yoki tuzatish nima, o'sha amendment deydi, tuzatish nimayu qayta yozish nima, aniq bir fikrga ega emas bular. Lekin men tushunishimcha, bular konstitutsiyani yangilamoqchi, xuddiki Rossiya varianti. Mana shu Rossiyada butunlay yangilandi. Ichida albatta eskilarni ham saqlab qolishdi, ba'zi nimalarni o'sha asos qilib olindi-yu, lekin keyin yangilandi mutlaq. Ular ham menimcha shu mutlaq yangilamoqchi. Ammo lekin men shu narsani tushundimki, Mirziyoyevning so'zlarini hammasini eshitib, tushundimki, Mirziyoyevni o'zi ham oldingi konstitutsiyadan xabardor emas, o'qimagan. Unga nutq yozib berganlar ham hattoki oldingi o'sha konstitutsiyani o'qimagan. Buni istasangiz suhbatimiz davomida isbotlab beraman. Yo, endi hozir masalani prinsipialligi shundaki, agar yangi konstitutsiya deb e'lon qilinsa, Safoyev aytayotgan holat yuz beradi. Ya'ni konstitutsiya yangi, mana noldan boshlaymiz, mana endi Shavkat Mirziyoyevni oldingi ikki muddati bekor bo'ldi, eski konstitutsiya yo'q endi degan gap paydo bo'ladi-da, lekin kechagi yig'ilishda yangi konstitutsiya qabul qilyapmiz degan gap aytilmaganini aytmoqchiman-da men. Unda Safoyevning gapidagi effekt paydo bo'lmaydi.
Ya referendum qilishmoqchi, menimcha o'sha referendum orqali yangi konstitutsiyani bular tasdiqlatib olmoqchi. Har holda eski konstitutsiya asos qilib olinadi, lekin yangi konstitutsiya degan nom beriladi menimcha. O'zbekistonning yangi konstitutsiyasi uchun ovoz berasizmi? Ma'qul misiz, rozi misiz degan gap bo'lish kerak-da u narsa uchun referendum. Xuddi shunday deyishadi. Albatta, xunda yangi O'zbekiston yangi konstitutsiya deyishadi. Balki. Lekin hozircha aniq emas, ikki xil talqin bo'lyapti. Prezident matbuot xizmati bitta narsani aytayapti. Balki shu suhbatimizdan keyin yangi konstitutsiya deyishni boshlashar balki. Balki. O'zbekiston Respublikasining amaldagi konstitutsiyasini 1992 yilning 8-dekabrida Respublika Oliy Kengashi qabul qilgan. Prezidentning aytishicha, konstitutsiyamiz xorijiy ilg'or tajriba hamda xalqaro standart va talablarga har tomonlama mos keladi. Bunga hech qanday shubha yo'q. Bu gap bundan 30 yil oldin ham aytilgan. 30 yil davomida unga kiritilgan o'zgartirishlardan keyin ham aytilyapti. Bugun o'zgartirilishi arafasida ham aytilyapti. O'zbekiston konstitutsiyasiga shu kungacha 14 marta o'zgartirish va qo'shimchalar kiritilgan. Jahongir aka, siz konstitutsiya qabul qilingan paytda 1992 yilning dekabrida parlament a'zosi bo'lgansiz va asosiy qonun uchun ovoz bergansiz. O'qiganmidinglar o'sha paytda konstitutsiya loyihasini? Shu qadar xom xatolar konstitutsiya qabul qilganmisizlarki 30 yil to'lmay 14 marta o'zgartirish kiritilsa. Hatto 17-chi yili 3 marta o'zgartirishga to'g'ri kepti. Yaxshi, tarixni yodga solyapsiz. O'sha kezda konstitutsiya loyihasi tayyorlangandan keyin qo'mitalarga tarqatildi, chunki qo'mitalar muhokama qilib fikrlarini aytish kerak edi. Jumladan bizning qo'mitamizda biz bunga ko'p joylariga qarshi bo'ldik, ya'ni ko'p tuzatishlar kiritish kerakligini aytdik va prinsipda aytdikki, bu diktatorial konstitutsiya. Oliy Kengashdagi o'sha paytda tashabbuslar guruhi bor edi, faol deputatlar. Shular bilan gaplashdik va aytdikki, biz bunga mana shu qarshi chiqamiz, sababi mana bu bandlar, mana shular qo'shilishi kerak, jumladan o'sha paytda dastlabki variantida prezident impeachmenti masalasi bor edi, prezidentga ishonchsizlik bildirish. Ammo lekin keyingi oxirgi nimasida uni olib tashlangan. Biz prinsipial qilib shu masalani qo'ydikki, konstitutsiya birinchi galda o'sha boshqaruv muvozanatini ta'minlab berish kerak. Prezident va parlament va sud, shular orasidagi muvozanatni belgilab berishi kerak. Shuni belgilamasa u konstitutsiya emas dedik. Bundan albatta Islom Karimov, uning atrofidagilar vahimaga tushdi. Keyin bir yangi yo'lni darrov o'ylab topishdi. Bilasiz, endi o'sha KPSSning tajribalarini o'rgangan o'sha paytda rahbarlar darrov yo'lni topishadi. Nima qilishdi deng? Viloyatlarga borib, o'sha yerda O'zbekiston xalq deputatlarini joyida viloyatda to'plab 15 kishimi, 20 kishimi, qayerdandir 30-40 kishi o'sha yerda yig'ilishlar qilishdi. Bunga har bir viloyatga o'sha paytda Vazirlar Mahkamasi raisining birinchi o'rinbosari Ismoil Jo'rabekov, O'zbekiston prezidentining asosiy maslahatchisi Mavlon Umurzoqov har kun bitta viloyatga borishdi va har kun televideniyada xabarni berishdi. Falon viloyatda muhokama bo'ldi, deputatlar qizg'in ma'qulladilar. Mana shuni aql hamma viloyatlardan nima qilib kelishdi, boyagi qarshilarga hech qanaqa yo'l qoldirishmadi. Sababi sessiyaga chiqqandan keyin biz buni viloyatlarda muhokama qildik, qabul bo'lgan narsa bu, faqat endi qarorni qabul qilamiz deyishdi. Hech qanaqa muhokama, hech narsa bo'lgan emas. Shuning uchun men qarshi ovoz berdim o'shanda. Bahs predmeti faqat o'sha impeachment masalasimidi? Asosiy o'sha edi, keyin sudlarda mustaqilligi edi. Lekin o'sha asosiy bahs bizda o'sha prinsipial boshqaruvni muvozanatini belgilab berish masalasi edi.
Keyin bayağı saylovlarda, erkin saylovlar, bunların da hamısı tekstda hamısı bor edi. Bayağı hozir prezident aytayotgan gaplaram ko'p o'sha paytda bor edi. Xo'p. Jahongir aka, keling endi prezidentning kechagi gaplaridan, 20-iyun kungi gaplaridan ba'zilariga to'xtalaylik. Prezident konstitutsiyaga o'zgartishlar kiritish zaruratini mana bunday tushuntirdi. Hozirgi tahlikali zamon, yon atrofimizdagi murakkab vaziyat ona vatanimiz taqdiriga yanada ulkan mas'uliyat bilan yondashib, kechiktirib bo'lmaydigan strategik qarorlar qabul qilishni hayotni o'zi taqozo etmoqda. Zamon qachon tahlikali bo'lmagan va u bugun oshig'ich tahlikali bo'lsa, o'zgartirish kiritilayotgan hujjat konstitutsiyami yoki mamlakat mudofa doktrinasimi degan savol paydo bo'ldi va bu savolning egasi Shavkat Miromonovichning o'zidir. Sizning esa ishingizni yengillashtirmoqchiman. Siz kechagi yig'ilishda prezident kiritgan takliflardan qay birini olqishladingiz-u qaysinisidan ko'nglingiz to'lmadi? Endi to'g'risini aytsam, juda xafa bo'ldim. Sababi bir mamlakatning prezidenti mayli o'qimagan bo'lsin, konstitutsiyani bilmas ekan, lekin uni speech writer bor, keyin bu qancha maslahatchilari bor. Nahotki shular uni nutqini ko'rib, bir dunyodagi konstitutsiyalarni ko'rib bir katta masalalarni qo'yib bermasa. Masalan, qarang endi, Mirziyoyev aytayaptiki, biz bu konstitutsiyada deyapti, ba'zi narsalarni mustahkamlab qo'yishimiz kerak. Keyingi paytlarda snos degan gap paydo bo'ldi. Shuning uchun ham biz endi konstitutsiyada xususiy mulkni hali nima erkin ozod qilib qo'yishimiz kerak. Ya'ni xususiy mulk daxlsizligini ta'minlashimiz kerak, shuni konstitutsiyaga kiritish kerak deyapti. Ya qiziq, vaholanki oldingi konstitutsiyani, oldingi demaylik, hozirgi amaldagi konstitutsiya. Amaldagi konstitutsiyaning 53-chi moddasida xususiy mulk daxlsizdir deb yozilgan. Yoki prezident aytayaptiki, endi mana ota-onalarni majburiyatlari bolalariga to voyaga yetguncha ular nima qilish kerak, tarbiyalash kerak deb rosa gapirib kelib, shuni ham kiritishimiz kerak deyapti. Vaholanki konstitutsiyani 64-chi moddasida, hozirgi amaldagi konstitutsiyani 64-chi moddasida aytayaptiki, ota-onalar farzandlari balog'atga yetguncha o'sha ota-onalar majburlar uni tarbiyasi uchun degan nima bor? Yoki deylik, prezident aytayaptiki, masalan, chetdan odamlar keladi, chetga ketadi, ayniqsa bu keyingi paytlarda juda ko'paydi, o'zimizni vatandoshlarimiz ham boradi, keladi. Mana shuni ham yaxshilab mustahkamlab qo'yishimiz kerak konstitutsiyada deb. Vaholanki amaldagi konstitutsiyani 28-chi moddasida O'zbekistonga kelish, ketish yoki O'zbekistondan mutlaq chiqib ketish, boshqa yoqqa ko'chib ketish hammasi erkindir deyilgan. Yoki deylik, o'sha yerda pasporti o'ziga ham yana yozib qo'ygan bu pasportni egasi O'zbekiston Respublikasi himoyasida deb. Yoki aytdiki, prezident mana hozir dedi, biz so'z erkinligiga yo'l berdik, juda mana yaxshi ketyapti, falon deb rosa maqtab, mana bu ham katta nima, buni ham yangi konstitutsiyada mustahkamlashimiz kerak dedi. Vaholanki 29-chi modda, hozirgi amaldagi konstitutsiyaning 29-chi moddasida fikrlash va so'z hamda e'tiqod erkinligi to'la ta'minlanadi deb yozib qo'yilgan. Mana shunday ketaversangiz, hamma aytgan gaplari amaldagi konstitutsiyada bor. Lekin pardani orqa tomondagi gapni bugun ham aytilmayapti, deyilmayaptiki, qani o'sha konstitutsiyada boyagi muvozanatni saqlash degan narsa yo'q. O'sha narsa yo'qmi? Konstitutsiya bu diktatorial konstitutsiya bo'ladi. Bu yakka hokimga mo'ljallangan konstitutsiya bo'ladi. Vaholanki konstitutsiyaning asosiy o'sha talablardan bittasi hukumatdagi boshqaruv muvozanatini belgilash kerak va hukumatning, ya'ni boshqaruvning hamda xalqning majburiyatlarini, bir-biriga bo'lgan majburiyatlarini va davlatni boshqarish strukturasini belgilab berish kerak.
Demek ki şu narsalar hakikaten hazır konstitüsiyada köpü var. Fakat bitti. Bitti özgârış kılış gerek. Uhan bulsa iki tane değil ya üç tane değil. Birincisi prezident impeachment masalasını koyuş gerek. Kimdir endi prezident faaliyetini organiş gerek, tahlil kılış gerek, kemçiliklerini kursatış gerek. Değil mi? Bütün hücretli tarım taraş kılsa ya ki bütün hamma yağdı umarsayam onu muhakeme kılış mümkün emez mi? Bana şu narsanı impeachment masalasını keng roq kılıp bu yerde konstitüsiyada koyuş gerek. Ondan ki ikincisi sudlarda müstakillik masalasını koyuş gerek. Yani sudlar mutlak ve mutlak işe icra hakimiyetinden gerek olsa parlamentten hem müstakil buluş gerek. Ve kola verirse konstitüsiya bugünkü hakimiyetinin ve neşe asasi başkarı tizimi bulgen parlamentte rolünü doğru nima qilish kerak. Parlamentga prezident xo'jayinlik qilmaslik kerak. Senatda misol uchun ijro hokimiyati vakillari qatnashmasligi kerak. Ya'ni endi siyosiy hayot erkinlashmas ekan, u konstitutsiyada qancha yozib qo'ygani bilan ish bitadigan o'xshamaydi. Endi qarang-da, hozir mana siz konstitutsiyani 3ta yoki 4ta moddasi misolida yo'q. Prezidentning kechagi nutqi mutlaqo chala bo'lganini isbotlab qo'ydingiz-da, prezidentni vaqti yo'q endi har bir modda-modda o'zi aslida shu yilgacha shu yoshigacha bilib qo'yish kerak edi. Bu endi bu boshqa masala. Lekin kechagi majlisga uchishini nutqini tayyorlagan speechwriterlar bor. Qolaversa o'sha Akmal Saidov degan konstitutsiya arbobi bor. Nega ular ishlamadi? Nega ishlamayapti bu davlat? Davlatni mashinasi ishlayotgani sezilmayapti. Nega? Chunki bugungacha ham o'sha ishlamagan, xuddi mana shunday bo'lib kelgan. Bular o'sha Karimov paytida ham, konstitutsiyaga o'zgartirishlar kiritishda ham, boshqasida ham xuddi hozirgi holat. O'sha paytda Karimov ham chiqib gapirardi. Rosa aslida Karimov aytayotgan gaplar hammasi konstitutsiyada turgan bo'lardi-da. Mana shu narsa yana davom etayotganligi nihoyatda achinarli. Chunki bugun endi hech bo'lmaganda prezident aytishi kerak edi. O'zi mardlarcha aytishi kerak ediki, biz bugun dunyoga chiqyapmiz. Butun dunyo mana O'zbekistonni e'tirof etishni boshladi. Qolaversa biz renessans dedik, yangi O'zbekiston dedik. Kelinglar, birinchi masala prezidentni impeachment qilish masalasini qo'yaylik konstitutsiyaga. Prezident ham odam, prezident xudo emas, prezident oddiy odam, xato qiladi, har qadamda xato qiladi, minglab xato qiladi. Shunday paytda albattaki bu konstitutsiya faqat menga emas, mendan keyingilarga ham davom etadi va bu ishni biz islohot qiladigan bo'lsak, mana shundan boshlaylik desa, bu haqiqatdan ham islohot bo'lar edi. Mana shu narsani qo'yilsa endi xo'p, boyadan beri Jahongir aka impeachment masalasini bot ko'taryapsiz, lekin boyagi e'tirozim yana qaytarishga to'g'ri keladi. O'sha yozib qo'ygan taqdirda ham uni amalga oshirish siyosiy mexanizmi yo'q. Gapni balki shundan kiritgandan keyin u mexanizm bo'ladi. O'shani kiritganda u yerda o'sha mexanizm ham yoziladi. Uni masalan parlamentda ikkita partiyami, yo bitta partiyami, yo 60ta deputatmi, 20ta deputatmi, kimning tashabbusi bilan bu narsa muhokamaga qo'yiladi. Bu mexanizm albatta shundan keyin yaratiladi. Avvalo o'sha birinchi g'ishtni qo'yish kerak, undan keyin mexanizmni yaratish kerak. Endi bilasiz, mana islohot deyilyapti. Xo'p, nima islohot bo'ldi? Siyosiy islohot bo'ldimi O'zbekistonda bugungacha? Yoki boshlandimi? Gap mana shunda, ko'ryapsizmi? Umuman boshqa. Men shuni aytmoqchimanda. Shuni aytmoqchiman. Gap shunda, o'zagi mag'zi shunda. O'sha siyosiy erkinlik yo'qligida, yangi siyosiy partiyalar tuzish mumkin emasligida, tuzaman deyotganlarga bunga ruxsat berilmayotganida. Hay mayli, Jahongir aka. Kishi ba'zida o'zining aybini o'zi aytib turish kerak. Men hozir shunday qilmoqchiman. Prezident kecha
Hakimler bir vaktin özde halk deputatları kengeşlerge ham başçılık kılışı hakkıdaki koydanı konstitutsiyadan çıkarıp taşlaş vakti keldi deb hisoblayman. Men bu gapni eshitib Shavkat Mirziyoyev adashdi deb o'yladim. Chunki shu paytgacha hokimlarning kengash raisi bo'lishini Karimov davrida shakllanib qolgan konstitutsiyadan tashqari holat deb o'ylardim. Chunki qonunchilik hokimiyati bilan ijroiya hokimiyat bitta qo'lda bo'lishi sog'lom aqlga sig'maydigan narsa deb hisoblardim. Mirziyoyevni fosh qilish uchun konstitutsiyaga boqdim va o'zim fosh bo'ldim. O'zbekiston konstitutsiyasi 99-modda viloyatlar, tumanlar va shaharlarda hokimlar boshchilik qiladigan xalq deputatlari kengashlari hokimiyatning vakillik organlari bo'lib, ular davlat va fuqarolarning manfaatlarini ko'zlab, o'z vakolatlariga taalluqli masalalarni hal etadilar. Hokimiyatning uchga bo'linish prinsipiga mutlaq zid. Hatto bu prinsipning tag tomirini qurituvchi bu me'yor konstitutsiyaning sizlar ovoz bergan dastlabki variantida ham bo'lganmidi? Yo'q, keyin kiritilganmi? Bu menimcha keyin kiritilgan, u paytda bunaqa yo'q edi, chunki o'sha paytda biz juda ko'p janjallar qilganmizki, deputatlar haligi hokimiyat idoralarida ishlamasin. Qolaversa ijro hokimiyati parlament ishiga aralashmasin degan janjal bor edi u paytda. Shuning uchun buni keyinchalik kiritishgan. O'zi umuman konstitutsiyani o'sha qabul qilgandan keyin ham ko'p o'zgartirishlar kiritilgan. Mana shu hayron qolasiz. Biz o'sha paytda ham ko'p bu masalani ko'targanmiz. Parlament qonunni yoki qarorni qabul qiladi. Keyin undan keyin Karimov istagancha tuzatish qilib e'lon qilardi. Vaholanki uni veto huquqi bor edi, orqaga qaytarishi mumkin. Mana bu joylarni tuzatinglar deb orqaga qaytarishi mumkin edi. Ammo lekin buni qilgani yo'q. Buni o'zi tuzatib e'lon qilardi. Hattoki o'sha mustaqillik deklaratsiyasini ham parlamentda qabul qilingan varianti qolib, matbuotda boshqa narsani e'lon qilishgan, tuzatib. Mana shu konstitutsiyada ham, hatto konstitutsiyada ham mana shunday bo'lgan. Kallalariga keyin kelganini tuzatib qo'yishgan. Faqat boyagi muddatni o'zgartirish, muddatni uzaytirishga kelganda, hali dunyo hamjamiyatini sal chalg'itish uchun go'yoki katta voqea deb konstitutsiyaga mana o'zgartirish kiritayapmiz. Bu 5 yilga muddatni uzaytiramiz, 7 yilga uzaytiramiz, yana 5 yilga qaytaramiz deb mana shunaqangi tuzatishlar qilishganda, aslida endi buni mana shu bor narsani o'zini ozgina ishlatganda ham siyosiy islohotlar qilish mumkin edi. Siyosiy islohotlarga yo'l bor edi. Masalan, o'sha Karimovdan keyin Mirziyoyev darhol o'sha oldingi diktatorial rejimdan voz kechib siyosiy islohotlar qilishi mumkin edi. Masalan, parlamentni tarqatishi mumkin edi. Bu konstitutsiyada bor. Erkin saylovlar o'tkazishi mumkin edi. Bu ham konstitutsiyada bor. Keyin sudlarni biroz bo'lsa ham ajratish mumkin. Ya'ni umuman sud tizimida isloh qilish kerak edi. Masalan, o'sha tergov jarayonlarini deylik Ichki ishlar vazirligidan DXHdan olib turib, yo alohida bitta boshqarma qilish yoki deylik Adliya vazirligiga berish mumkin edi. Bu narsalar amaldagi konstitutsiyaga hech qanaqa zid emas. Agar shularni boshlasa, allaqachon siyosiy islohotlar boshlangan bo'lar edi. Qani bugun Mirziyoyev aytsinchi, amaldagi konstitutsiya qaysi islohotlarni to'xtatib qo'ydi? Qaysi islohotlarga yo'l bermaydi? Yoki jahondagi tahlikali vaziyatni amaldagi konstitutsiya nima uchun to'xtata olmayapti-yu, yangisi qanday qilib o'shunga javob bera oladi deng? Yoki misol uchun yangi konstitutsiya qilib endi u yerga bir band kiritishadimiki, kerak bo'lsa O'zbekiston prezidentiga hatto Rossiyaga qarshi ham urush e'lon qilishga ruxsat beramiz yoki boshqa mamlakatga yo Tolibonga qarshi degan bir narsani qo'shishmoqchimiki, bu dunyodagi tahlikali vaziyat bilan bog'liq bo'lsin. Bu hech qanaqa unaqa emas. Butun bu o'sha parlamentni oddiy vazifalari, agar hatto shunday tahlikali vaziyat bo'lganda ham parlament prezidentga butun vakolatlarni
beradi. Qolaversa O'zbekiston sharoitida endi buni na parlamentni, na konstitutsiyani roli yo'q, prezident o'zi hamma narsani bajarib kelyapti. Endi hozir yana ba'zi vakolatlarni oliy majlisga o'tkazish haqida ham kecha gap bo'ldi, lekin o'sha ko'p gap bo'ldi, lekin hozirgina men alohida e'tiboringizni qaratganim band modda o'sha hokimlar xalq deputatlari kengashlari raisi bo'lmaydi, bo'lishini bekor qilish to'g'risidagi gap menimcha eng pichoqqa bir sop bo'ladigan, tilga olsa aytsa arziydigan o'zgarishlardan biri, lekin bu ham jahon shumul o'zgarish emas, normaga keltirib qo'yish xolos. Agar aytilsa ediki viloyat hokimlari saylanadi, men buni va'da bergan edim desa Mirziyoyev, mana shuncha yil o'tdi, mana endi kelinglar buni konstitutsiyaga muhrlaymiz, viloyat hokimlari erkin saylanadi va bundan keyin senatda viloyat hokimlari bo'lmaydi, senatda o'sha viloyatning vakillari bo'ladi desa, mana bu juda katta o'zgarish bo'lar edi. Yo, endi unday bu hokimiyat tizginini qo'ldan bermaslikka harakat qilayotgani kechagina bo'lib o'tgan mahalla oqsoqollari, mahalla raislari saylovidan ham bilsa bo'ladi. Yaqindagina qabul qilingan qonun, 18-yili qabul qilingan qonun bo'yicha o'tkazildi bu saylov va o'sha gaplashganmiz bu haqda, hokim tanlagan odamgina mahallaga rais bo'lishi mumkin. Xo'p, Jahongir aka, konstitutsiyaga o'zgartishlar kiritilar yoki yangi konstitutsiya qabul qilinarkan uning matnida e'tibor berib qo'yilishi kerak bo'lgan bir grammatik masala ham bor. Endi ko'pchilikka qiziq bo'lmasligi mumkin, lekin sizga qiziq, umuman tilni taqdiriga befarq bo'lmaganlar uchun qiziq bir masala. Mana bu jumla amaldagi konstitutsiyaning rasmiy matnidan olindi. Takrorlab aytaman, rasmiy matndan. Tumanlarga bo'ysunadigan shaharlarning hokimlari tuman hokimi tomonidan tayinlanadi va lavozimidan ozod qilinadi, hamda xalq deputatlari tuman kengashi tomonidan tasdiqlanadi. Shu birgina jumlada bir necha grammatik g'alizlik bor, Jahongir aka. Men hozir ularning bittasiga, eng muhimiga to'xtalmoqchiman. Jumladagi xalq deputatlari tuman kengashi degan nomga e'tibor bering. Bu tuman vakillik organining nomi. O'zbek tili qoidalariga ko'ra bunday nomlarda birinchi so'z katta harf bilan, qolganlari kichik bilan yoziladi. Mana bunday. Xalq deputatlari tuman kengashi va birinchi so'z xalq katta bilan yozilyapti. Mana bunday emas. Jahongir aka, e'tibor bergan bo'lsangiz, keyingi paytlarda barcha hujjatlarda qaror, farmon so'zlari ham katta harf bilan yozilyapti. Palon to'g'risidagi qaror deydida, katta harf bilan yozadi yoki farmon katta harf bilan yozadi. Buni sababini bilasiz albatta. Ayting endi sababini. Endi juda katta talab qo'ydingiz O'zbekistonda oldiga. Bu bilasiz, dahshatli katta talab. Buni bajarish olmaydi buni. Sababi tilni bilishmaydi, o'qishmagan. Maktab programmasi, maktab dasturi darajasidagi qoidalar bular. Albatta, o'sha qoidalarni o'qigan paytda, paxta terib yurganda o'sha paytda hozirgilar. Umuman o'qimagan yoki yoddan chiqib ketgan hammasi. Ammo prezident atrofida juda katta yozuvchilar, shoirlar, jurnalistlar, ya'ni til bilgichlar o'tiribdi. Va hammasi ruscha fikrlaydiganlarmi ular hammasi? Chunki masalan, o'sha xalq deputatlari kengashini ular o'rischa fikrlaydi-da, o'rislar nima derdi? Sovet dedi-da, Sovet katta bilan yoziladi-ku deb turib, demak, kengashni katta yozishimiz kerak ekan dedi-da, bu yerda xalq kichkina qolib ketaveradi. Yoki
karar, farmanlar ham, ukaz prezidenta deb boshlanadi da. Birinchi so'z. Katta harf bilan yoziladi yoki postanovleniye prezidenta deb boshlanadi da. Birinchi so'z ha bir o'rislar katta yozadi, demak biz ham shuni katta yozishimiz kerak. Qachon kutuladı millet bunday tarjima tafakkurdan? Yani hali beri kutulmasa kerak, çünkü bizde hali Uzbekistan'da o'zida qonun yozish tajribasi hali ham yo'q. Men bunga hozir ham kafolat bilan aytaman, o'zbek tilida qonun yozish tajribasi yo'q. Men buni doim o'qib ko'raman. Qonunlar hammasi mana shu siz aytgandek asli ruscha yozilgan, ruschadan tarjima qilingan bo'ladi. Hammasini ko'rsangiz, ruscha tarjima. Hali ilgarigi paytda biz gazetalarda ishlagan paytimizda ruschadan tarjimonlar, kuchli tarjimonlar bo'lardi-da, ular shunday qog'ozni olib, mashinka byurosiga kirib, diktovka deydi. Shunda o'qib ruschaga qarab turib, o'zbekchasini aytib chiqib tarjima qilishardi. Hech narsani tushuna olmasdingiz. Jumla bir joyda boshlangan, qayerda borib hali tugardi-da. Xuddi shu ahvol hozirgi qonunlarimizda. Qonunlarimizni odamlar o'qimayotganini ham asosiy sabablardan biri mana shu. Oladi qo'liga shu birinchi jumlasidan faqat takomillashtirish, chuqurlashtirish, falon degan gaplar ketadi. Odamlar hech narsani tushunmaydi. Vaholanki bugun juda to'g'ri nuqtaga hali e'tibor qaratdingiz. Qonunlarni o'zbekchalashtirish kerak. O'zbekcha qonunlar yozish kerak bugun. O'zbek xalqiga tushunarli bo'lgan qonunlar yozish kerak. Men aytayotgan xato odam juda xafa bo'lib ketadi. Hatto o'sha o'zbek tili rivoji bilan shug'ullanishi kerak bo'lgan prezident huzuridagi tashkilotlarda, saytlarda ham bor. Albatta, juda ko'p. Endi buni nima qilib bo'lmaydi. Endi o'sha tepani o'zida hali ham, mana Karimov davrida ham shunday edi. Menimcha hozir ham shunday. Hamma hujjatlarni hali ham, masalan, Mirziyoyev rus tilida ko'rsa kerak. Agar o'zbek tilida ko'rganda edi, bunday bo'lmas edi. Chunki hozirgi nimalarda, hatto Mirziyoyev o'zi nutq qilayotgan paytida ham ko'rasizki, o'zi ham tushunmasa kerak. Boshqalar endi qo'yaverik, bir o'qib ketsa bo'ldi. Nima qanaqangi gaplar nima bo'lib ketyapti? U gazetalarda ham xuddi shu xatolar siz aytgan kabi aynan ketadi. Shunday bo'lmasa UzA degan idora bor, u yerda qancha jurnalistlar bor, ko'rish kerak, boshqalar bor, yo'q, bular endi g'ing demaydi. Qanday kelgan bo'lsa shunday berib yuboradi. Vaholanki shuni bitta bir nimani olib, bilimli odamni o'sha yerda qo'ysa shularni tuzatadi va hammaga o'rnak bo'ladi shu narsa. Ming afsus, chunki ularni hammasi biladi, qonunlar ishlamaydi, konstitutsiya ishlamaydi, baribir prezidentning o'sha telefon konstitutsiyasi ishlaydi. Shuning uchun ham bu narsalarga hamma beparvo bo'lib qolgan. Umuman, diktaturaning eng asosiy katta zarari, eng diktaturadan keladigan fojia odamlar loqayt bo'lib qoladi. Hamma narsaga loqayt. Haliki bu jumlalar, haliki bu so'zlar odamlar o'zini hayotiga nisbatan loqayt bo'lib qoladi. Mana shu narsa bugun amalda ko'ryapmiz buni. Rahmat Jahongir aka, prezident matbuot xizmatining yozishicha takomillashtirilayotgan konstitutsiyaning mantig'ini tushunishga harakat qildik. Bugun jurnalist va yozuvchi Jahongir Muhammad bilan suhbatni men Sarvar Usmon olib bordim. Ko'rishguncha. Sog' bo'ling.